Jomboy tuman tibbiyot birlashmasi tibbiyot xodimlari qasamyodi. Qasamyod qilaman. Bel bog'lar ekanman bizning bor iqtidorimni, bilim va mahoratimni bemorlarni davolashga. Ularning men xalqim, davlatim, prezidentim oldida qasamyod qilaman. Yana bitta tomoni bor. Agar fermerlarga qasamyod qo'liga tutqizadigan bo'lsak, oldin hokimlar ichi kerak. Janob hokimlar, fermerlar oldida ularning ham burchi bor. Qasamyod qilaman.